Assalomu alaykum, hurmatli azizlar. Yana bir tongni ko'rishga musharraf qilgan yaratgan egamga hamd sanolar bo'lsin. Hurmatli azizlar, ajoyib insonlar haqidagi hikoyalarimizni davom ettiramiz. Bir shunaqa ajoyib insonlardan bittasi bir o'ta ilmli kishini oldiga keldi. Qarang, debdi. Mana hozir kech bo'lish arafasida, qarang, quyosh qizarib botayapti. Shu ertaga kun issiq bo'ladi, endi. Nima deysiz? Ali ilmli kishi unga qarab turibdi. Ertaga kun issiq bo'ladi deysanmi? Nega mendan so'rayapsan buni? Siz endi o'ta ilmli kishisiz. Endi bilasizmi, shu shunday bo'ladimi yo'qmi, shu gapim to'g'rimi yo'qmi, shu sizdan endi umid qilib turibman, desa haligi odam. Men shu hozir gapimni tugatgunimcha jonim omondami yo'qmi bilmayman, ertagi kun issiq bo'ladimi yo'qmi qayerdan bilaman. Bu Allohning kuni, birodar. Qanday xolisi shunday o'zini namoyon qiladi. Bizni haligi odam. Bilmagan ekanman. Durmish, qarang. Bilmay, ilmsizlik qilib yoki soddalik qilib bir gaplarni gapirib qo'yishadi. Endi bir ajoyib insonlar bordi. Shunaqalardan yana bittasi uchastka bo'yida oldiga keldi. Endi g'ayri din kishi keldi-da, "Bu menga tinchlik bormi, yo'qmi? Hech uxlolmayman, dam ololmayman. Shu masjidni yaqinida uyim, shu yaqinida bo'lganiga nima endi men kraynimanmi? Bu ertalab tong saharda ham bezovta qilib meni uyg'otishadi, baqir qilib, baqir chaqir qilib" deb azonda aytdi. Abetda ham, abetdan keyin ham, u kech bo'lganda ham, bu tinchlik bormi, yo'qmi? Siz uchastka bo'ysiz. Qarang, shuni bartaraf qiling. Bir chora ko'ring. Desa uchastka bo'yam. Endi uchastka bo'ylar ham har xilda. Zukko, ilmli, ziyonlilar ham ko'pdi, Xudoga shukr. Bor-da, bor shunaqalar ham. Bor bo'lsa bor. Zist bor ekan-da, mana qarang. Mana o'ylanib turibdi. Mana qarang, debdi, shu kun davomida sizni necha marta bezovta qilyapti shu baqiriq, chaqiriq. Bilmadim endi, shu bir 4-5 marta bezovta qiladi-da. Mundoq qarabdi-da. Mana qarang, debdi. Men chora ko'raman, debdi. Men qat'iy chora ko'raman. Faqat siz menga bir narsani ayting, shu diqqat bilan har kuni eshiting o'shani. Eshitingdi, agar 5 martadan 1 marta bo'lsa ham oshiq, agar shunaqa baqir chaqir bo'lsa, men borib shatta o'zim chorasini ko'raman. Qat'iy chorasini ko'raman, muqarrar jazosini ko'raman. Sanab turing. 5 marta baqir chaqir qilsa, men bormayman. Lekin 6-chi marta ham shunaqa baqir chaqir qilsa, borib chora ko'raman. Xo'pmi? Desa, "Ali odam, xo'p", debdi-da, ketibdi. Mana shu uchastka bo'ylar muammoni qanday bartaraf qiladi. Ilohim, zehnli, ilmli, ma'rifatli insonlar oramizda ko'paysin. Alabi, nima dedingiz, hurmatli azizlar?